Robiya, qaysi qo'shiqni aytamiz? Farqi yo'q. Aka, Ha, uzr, tushib qoldi. Yaxshimisiz, aka? Yaxshimisiz, charchayapsizmi? Aka, qarang, ukam o'zi gapirolmaydi-da, u yoqdan Hop. ko'rib kelyapman, sizlarga havasimiz ketdi, to'g'risi. Bitta gitarangizni chalib ko'rsa bo'ladimi? Ha, gitarani har kim ham chalolmaydi. Boring, bakalashkaningni ter. Ha, xo'p, to'xtang. Gapirolmaydi, opajon, bitta. Ha, bitta chalib ko'rsinlar unda. Faqat ehtiyot bo'linglar. Xo'p, opajon. Bilmaysizlar, faqat endi o'zi qiziqadi-da. G'ami bilan band bo'lsin, kami bilan band bo'lsin, g'iybatdan til tiyilsin, hamma o'zini bilsin. Tashvishi ko'p dunyoni, yumushi ko'p dunyoni, to'rtkazilar hamyoni, hamma o'zini bilsin. Ey, gap yo'q, aka. Aka, nima qilgandik o'zimiz? Yo'q, gap yo'q. Gap bo'lishi mumkin emas. Taraftayım aşkın insan var.